Hammaga salom. Hozir men sizlarga YouTube videolarimga qanaqa qilib shapka tayyorlashimni va futbolkaga qanaqa qilib o'xshatib yozishimni ko'rsatib bermoqchiman. Ko'pchilik so'ragandi shu darsni. Demak, bu safar men shu videoni ishlashga qaror qildim. Sizlar bilan Sardor Qodirov. Qani boshladik. Xo'p, Photoshop'da ochamiz. Yangi oyna hosil qilaman 1920x1080 artboardni o'chirib qo'yamiz pikselda great. Xo'p, bizda tayyor qirqib olingan rasm bor. O'shani olib o'taman. F va tak, qandaydir joylashtiramiz. Orqa fon hosil qilaman. Gradient. Xo'p. O'sha Photoshop o'zini nimasi gradienti. Ba, shunaqangi. Xo'p, mana bitta, demak, ochki ham qirqilib ketgan ekan. To'g'rilab qo'yamiz. Demak, tagidan bitta layer hosil qilyapman. Bo'sh qora ga bo'yab qo'yaman o'sha yerda o'zini. Va opacity ni 50-60%. Bu bilan birlashtirib olsak bo'laveradi. Xo'p. Keyingi qiladigan ishimiz futbolkani qoraga bo'yab olaman yoki rangsizlashtirib olamiz. Uning uchun nima qilamiz? Xo'p. Demak, o'sha yerda belgilab turibman select color range. Faqat o'sha ko'k to'g'zini belgilayman mendan. Shift, shift, shift. Shunday. Okay. Va control demak, adjustment layer'dan hue saturation 0 ga tushiramiz. Okay. Demak, faqat bunga bo'ysundiraman va buni tepadagi elementlardan olib tashlaymiz. Faqat futbolkaga taalluqli bo'lsin bu. Shunday. Endi yozuv yozaman. Qodirov deb yozdim. Jirniroq bo'lishi kerak. Rangini ko'rinadigan bir rang qilib turaylik. Ana shunday. Xo'p, buni rangini, demak, oq emas, metek sariqdan belgilaylik. Okay. Hozir shunday tekis turibdi. Endi buni plastika bilan sal pal qiyshitiramiz. Shuning uchun, demak, smart objectga o'girib olaman. Demak, sizlarga hozir ko'rinmayotgan bo'lsa, convert to smart object, filter liquify plastika bo'limiga kiramizda ozgina qabaqqa qiyshaytiramiz yozuvdi. Demak, farqi yo'q, jicha-bicha naqangi sal qiyshiq bo'lib bilinib tursa bo'ldi. Futbolkada naqa tekis turmaydi hech qachon. Yozuvlar. Okay. Yana kiramiz, metni jicha o'zgartiramiz. Okay. Va endi uni ustidan bitta oq bo'sh layer hosil qilyapmanda, uni pastga bo'ysindiraman. Bo'ysindirib, demak, oddiy brush qorani olib turib, caps lock o'chirib qo'yamiz va opacity degan joyini 10 ga tushirib olamanda, shu yerdan kichkinaroq qilib turib, demak, hardness 0, okay. Va shu yerdan bunday qilib turib, futbolkani buklangan joylarini shunaqa qilib turib bo'yab qo'yamiz. Yoki любой joydan bo'yasa bo'laveradi, farqi yo'q. Demak, bu taraf qorong'iroq turibdi, o'sha taraf qorong'iroq chiqadi. Mantiqan. Okay, shunaqangi uzoqdan qaraganda xuddi ko'ryapsizlar, уже futbolkada yozilganga o'xshab qoladi. Bo'ldi, hech qanaqangi qiyin joyi yo'q. Xo'p, endi orqa tarafdan sariq bo'lganligi uchun odamga sariq ta'sir qilish kerak. Hozir kak bitta fon unchalik o'xshamay qoldi. Endi o'shani o'xshatamiz. Uning uchun nima qilaman? Uning uchun, demak, odamni tepasidan yana bitta layer hosil qilaman. Buni tepasiga o'tkazamiz, hue saturation tepasiga. Va oddiy B, o'sha brushni olyapman va yonidagi rangni belgilayman alt bilan. Ketdi. Demak, opacity 10 turursin. Demak, buni desktop bo'yab chiqamiz chekkalarini.
Şimdi yine bitti hasıl kılaman. Onu hem boyusunduraman. Normal mas, soft light. Futbolkanı uzunu boyayman. Aman hemen çok iyi tekiz kuramız. Yine bitti hasıl kılaman. Onu hem no, normal durursun. Fakat opacity'nin bu sefer köpürak. 50% kutturup. Fakat çekerelerde uzunu. Ne endi ko'ryapsizlar o'sha mana ularni birlashtirib olsam. Yo'q, birlashtirmaymiz ekan, shunday turar ekan. Bunaqa holatdan, demak, bunaqa holatga o'tdik. Fon bilan, demak, rasmimiz chiqishdi. Endi mana yerga yozuvni yozib turib, darsimizni tugatsak ham bo'laveradi. Tak, bu qanaqa dars bo'ldi endi bu? YouTube. Shakka tayyorlash. Voilà, tayyor. Xo'p. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringlar, hech ham qiyin joyi yo'q. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha. Xayr. Kecha mana sindi degan. Voy mana. Aka xonlarim. Bo'pti.